Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilab. Bugungi videolarimizda demak, o'zimizni Payshan bozorimizdan, Qo'chqor bozoridan sog'liq narxlari bilan boshlaymiz. Boqilgan, yemga turgan sog'liq narxlari bilan keyin qo'zi qo'chqorlarni ham ko'rsatamiz. Qancha xilda shularni bozor? 32 dan qilyapti-da. Yaxshi. 32 dan demak bozor narx. O'zingiz nechida baho qo'ydingiz? 35. 35. 35 bo'lsa 45 kiloyki bormi? Yaxshi. 45. Ha? Bora. Oshiqa, oshiq. Agar 35 dan baribir tushib beradi-da. Shunaqasiga indamay oladigan odamga bemalol 35 dan 45 kilodan oshiq yuklari bu qo'ylarimizda. Nima qarang, 50 ning oshiq, 50 ga yaqin yuklari bu bemalol 10 kilo toza go'sht yoniga qoladi. Yaxshi, zo'r narx bo'ladi. Bunaqa narxda mana hisor qo'ylarimizni boqsalaringiz, qaraysizlar, qanaqa vesga ega bo'ladi. Bu degani hozir mana bu sog'lig'imizda 100 kilodan oshiq vesi bor degani. Ana shunday do'stlar, yerda ham bor, hozir xal ketroq keldim. Mana qo'ylar kamayib qopti, lekin ko'p edi. Ana shunday so'raydi, qanday savdo bo'layapti o'sha ham. Shunday, shunday, ha. Shu nech savdo bo'layapti? 35 dan savdo bo'layapti. 35 dan savdo bo'layapti-da. Yaxshi. O'zingiz nechta bo'y qo'ydingiz? 4 milliondan yashim bular. Nech kilodan keladi bular? Oshiq, oshiq, oshiq to'g'ri. 50 dan oshiq. Yo, tortishmayman. Yaxshi semirgan ekan, ayniqsa mana bu. Qancha dedi shuni bo'lsa baho hozir? Yo, yo, savdosini ayting. 35 so'rashyapti. 35 so'rashyapti. Tushunardim. Tushunardim. Mana 35 dan mana so'rashyapti. Kanaliga a'zo bo'ling. Shunday. Arzon qo'ylar shu yerda. Shunday. O'zimizda eng arzon. Hozir boshqa bozorda bunaqa qo'ylarni bunaqa narxda bilmadim, berishi qiyin. Hozir olgan odamga ham indamay 10 kilodan kam go'sht qolmaydi-da. Shunday. Mayli, barakasini bersin. Mana bularni ham ko'rsataylik. Aka, bular qancha bo'ldi? Mana shu o'zi. 3 million. 3 million. Zo'r. Mana shu qo'yni ham sog'lig'ida ham 40 kilolar yuki bor. 3 million savdosi bo'pti, do'stlar. Ana endi qo'zi qo'chqorlarimizni ko'rsatamiz do'stlar. Mana. Qo'y go'shtini olib yeyman desangiz ham bo'laveradi. Mana ularni boshladik, demak, qoqilgan qo'zi qo'chqorlardan. U bir joyga savdo bo'ldimi yo'qmi? Qanchadan? 3 million 200, 3 million 100. Ha, 3 million 200, 3 million 100 dan bermadingiz-a? Shular qanchadan yuki bu? Mana shularni qancha yuki bor deysiz? Mana emas. Siz emasmi bu? Qaysi mana ikki bo'ylanganlarsizdan faqat? Ha, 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 ha. 30 kilodan tepa, 35 kilo 40 deysizmi? Ha, ha, ha. Ya 45 kelmaydi, 40 atrofida-da. 40 plus minus atrofida ekan. Yaxshi. Necha o'zi 35 dan pastga bitadimi? Ha. Bitadi, bitadi. Shu 31 dan chiqsa berasiz-a? Tushunardi. Yaxshi. Qo'zi qo'chqor shunaqami? Tushunardi. Bo'ldi. Qo'zi qo'chqor ekan. Davom etamiz. Shunday, shunday. Xo'p, ularni ko'raylik qani. Shoxdorni. Qancha qoldi shuni savdosi? 3,5 ga. 3,5 ga bermadingiz. Yaxshi. Necha bog' qo'ydingiz? Yarim. Tushunardi. Mayli, barakasini bersin. Bu qoracha aka. Qora, mana mana shu. Qorani aka, uchulani bermadim, yest talab aka. Aha. Men to'g'ri kelsa muomala qilib beraman. To'g'ri kelsa muomala qilib berasiz. Yoshi nima? Yoshi ham beraman. Tushirgan. Tushirgan. Yaxshi. Qo'y belini dedi. Bor. Yaxshi. Ya, ikkita qo'y belini. Qancha yuki bor? Endi 40 kilo yuki bor deb, 1 kilo yarim bilan qo'shdi. Shu, shu, shu. Kilosi 40 kilolar ekan. Yaxshi, barakasini bersin. Yaxshi. 3 millionga bitadi. Xudo xolasa berishadi 3 millionga. Yomon emas. Ay, qaysini so'rayapsiz? Qanchaga? 6 millionga. Ikkalasi 3 dan. 3 dan 6 millionga bir joyga so'rayapsiz. 3 dan 3 6 millionga bir joyga. Nechi deb so'raysiz? Qanday bo'ladi bu? 64 beringanman. Ha, 64 bo'lsa berasiz.
yaxshi 32 dan bo'lsa, demak beraman deydigan ekan. Mana ularni ham bor 45 kilodan yuklari bor. 45 ga yaqinlashib qoladi. 40 kilodan tepaganda yuklari shunday ekanda barakasini bersin. Zo'r. Bu qancha bordi aka? Bu 31 ga bordimi? Bu yer bor ekan. Yaxshi boqish kerak ekanda. Yaxshi. Zo'r aka. Katta qo'shqo'llarimizga o'tamiz yoshlarni. Qisqacha ko'rsatdim. Bu yerda nimalar ko'p, mana bu yerda partiyalar ko'p, mana bunaqalar ko'p. Shunday qo'shqo'llar ko'p. Hammasini narxini aytadigan bo'lsak. Lekin yoshi kattalarni ham ko'rsatdim. Yaxshi. Go'sh bor deb aytdim-da. 40 kiloga kelmaydi, 40 kiloga kelmaydi. Ular yengil keladi, do'stlar. Bular mana oldi ingichka, mana qaraysizlarmi? Bular oldi mana ingichka, suyaklari bilan qo'rg'alari keng emas-da. Mana oldi to'shi bo'lgani bilan, mana qaraysizlar, mana shu sifatni shuni ko'rsatadi. Oldi to'shi bor. Buni 27 dan so'rab turaysiz. Assalomu alaykum. Başım başım bitti özür bak çeki olaydı. Bu ara onlar ara şu maşın çeki götürsün. Ha YouTube ya. Olur oldu. Bunlar yaxşı olsun. Kasiyada ile sorayız ha. Şunday ha. Ha bu şunday yolunda olsaydı. Ha o tek. Karayızlar dostlar. Bana şu arkada malumat veririz. Kalla zor. Kalla zor. Kallası yaxşı. Çıroğlu gigende bana dünlü giyem. Garabanoslu giyem. Tuş giyem zor giyem. Lekin mana orqa dumma orqaga ketgan. Qovurg'alari keng emas. Lekin mana buni misol uchun mana shunaqa oyoqlari uzun, oyoqlari uzun. Mana buni hozir qimmat narxga, zotga qayergadir olishyapti, lekin bu noto'g'ri narsa. Bu yaxshi emas. Sifati zo'r emas akalar. Mana sifati zo'r emas. Qanchalik yaxshi ko'rinmasin, biroq qovurg'alari keng emas. Mana suyaklari ham mayroq. Ularni besi yengiroqga yegani o'sha nimasiga dummaga beraveradi. Tanaga go'sht foizlari kam bo'ladi uni. Takka bo'lsin, sut bersin deymiz-ku bizaga. O'sha qovurg'alari keng bo'lsin. U zotga nima deydi? 100 ta qo'ydan 5 tasi chiqadi. 100 ta qo'chqordan 5 tasi chiqadi. Qolgan hammasi nimaga ketadi? Go'shtga ketadi. Shuning uchun bizga go'sht bo'lsin, do'stlar. O'sha go'shtni zo'r beradigan qo'chqorlar bo'lsin. Aka, shuna qanchadan bo'ldi savdosi? 33-34 shular bo'ldi. 33-34 mana 33-34 savdosi. Nechiga baho qo'ydingiz mana shu 33-34 dek, ha? 4 milliondan baho qo'ydingiz. Yaxshi. Ha, 50 kiloga borib qoladi mana shular yuki. Borib qoladi. Shunday. Mana do'stlar, arzonmi, qimmatmi, o'zlaringiz bozorda holatiga baho bera olasizlar. Katta qo'chqorlarimiz, mana hisoralar mana shunday katta mana odam qayerdan kelyapti? Hammasi 85-90 atrofidagi qo'ylarimiz. Yaxshi. Boshingiz qancha bo'ladi? 2.5 so'radi. Ular og'ir keladi. Haqiqatdan boqqanda ham shu holatida ham og'ir keladi. 2.5 million savdosi bo'pti ana shuni. Do'stlar. Mana o'ling aka. Buni qancha boqdingiz? Bu qancha boqildi? O'zini olay. Qancha savdo bo'ldi? Savdo onlaringmi? Sotishdami? Sotopsizlarmi? Qancha bo'ldi savdosi? 4.5. 4.5 savdosi. Qancha ekan mashina? Aka. Qancha? Ha. 50 kilo. 50 bora? 50 kilo. 50 kilo bora. Yaxshi. Ha. 50 kilo mana yuki bor deyapti. Xolis odam. Lekin 4 million bo'ldi. 4 million. Ha. 4 million savdo. 4 million savdo qilasizmi?
Yaxshi. Bu qancha yuki bor? Bu ham boshiq, tajam ekan-a? Ha, 55. Boshiq, boshiq. 60 kilo. Ja, 60 kilo desam 55 ta keladi-da. Huzur. Foydasi. Mana bu yerda yetaraman. Mashinalar yo'q. Yo'q, mana bu savdo Xudo xolasa shu atrofida bitib qoladi. Do'stlar, ko'ryapsizlar, narxlari juda yaxshi. Katta qo'shqir olasizmi, mayda olasizmi? Boqadiganlardan olasizmi? Bemalol yaxshi, men deydi. Savdo bo'lyapti. Hayda, rasmiy. Ha. Ya'ni savdo. Hozir 5. Qaysi? 5. Qancha savdo bo'lyapti shu? 9.5 ga berdim mana shuni. Berdingizmi? Ha, hozir berdim. Qufardan kelgan. Qufardan kelgan 3 qon. Qancha yuki bor shuni endi? 50 kilo qassoy. Va, va, va. Badani harfi ekan ekan. Harfi ekan ekan. Gap yo'q ekan, harfi ekan ekan. 39.5 ga berdingiz. 50 kilodan oshig'an ekan. Yuki, yukiga. Shuni shuni. Joy vesiga ham kela, 1-10 kilolab bemalol keladi. Telefonda sizlarga qanaqa ko'rinyapti, lekin u joy ko'z bilan o'sha ko'rgan narsamiz. Bemarta eshitgan, bir marta kelib ko'rgan yaxshi deydi. Misol uchun, mana buni qilib katta ko'rib turishda iloji bor, lekin mana xamas, lekin bozorga men 05 telefonimda kamera yo'qmas-ku. 05. Ayni deydi, eng maydasiga qo'yib oladi. Qilich bo'lgan. Mana shunday. Mana shunday do'stlar. Dostlar, ular ketdi, ular chiqib ketdi. Biroq bizni yoshroqlarni ham bir-bir ko'rsatamiz. Videomizda. Qancha savdo bo'ldi shular? Ha? Ajiyan, qancha savdo bo'ldi? 22 dan bo'lyapti. 2 dan? Yo'q, 22 dan. Ha, ha, ha. 22 dan savdosi o'tdi. Bermadingizmi? Nechchi bo'lsa berasiz? 2.5 dan chiqsa, 2.5 dan berasizmi? Pasiga ham berasiz, berasiz. Yaxshi. Mana shularni ham 30 kilo, 35 kilo yutib qo'zichoqlarimizda. Mayli do'stlar, shu yerda videolarimizni yakunlaymiz. Barchangizga tinch xotirjamlik, sihat salomatlik tilaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.